Turmushga chiqayotganda qaynonamni borib hurmatsizlik qilaman yoki erimni borib hurmatsizlik qilaman demasa kerak. Deydiganlar ham bordir. Erini qul qilib olgan xotin qulni xotini bo'lib yashaydi. Eriga qirolday munosabatda bo'lgan ayol qiz kelajakda qirolicha bo'lib yashaydi. Qirolicha bo'lib yashamoqchi bo'lsa, erini oldin qirol qilish kerak. Nimaga jufti halol, turmush o'rtoq deyiladi. Birgalikda bo'ladi bu narsa. U birga-birga ishlash degani emas. Eringiz ketib ishlaganida siz uyda halovatni saqlab berishingiz kerak. Eringiz uyga kelganda siz uni chiroyli qilib kutib olishingiz kerak. Kelganda qattan keldingiz deb ishkal qilib emas. Erkak kishi ko'chaga chiqib ishlayotganda u ovga chiqqanday ishlaydi. Ko'chada stress bor. Mashina haydaydi. Ko'chada o'zi asab buzarlik o'ziga yarasha. Sizga 1 so'm halol pul topib kelish uchun erkak kishi qancha qiynalib ishlaydi. Kelgandan keyin uni yana dalishi miyasini qotirsangiz. Qo'ying azgina bir kirsin, damini olsin. Siz bilan suhbatlashishi uchun oldin u gap ochish kerak. Siz bidir-bidir-bidir bo'lsang gapiraversangiz. U gapirmoqchi bo'lgan gapini ham esdan chiqib qoladi-yu erkakning.